Romanian Goldda xohlagan tilloyingizni topishingiz mumkin. Eskichasi deysizmi, yangichasi deysizmi, sariq tillo, qizil tillo, любой ni sizga topib berishadi. O'zingiz xohlagan, internetda ko'rgan tilloyingizni ham shunday ko'rsatsangiz, sizga обязательно keltirib berishadi. Undan tashqari, Romanian Goldda obunachilarga 5% скидка bor. Va yana shunaqa zo'r tarafi, bulardan nima xarid qilishingizdan qat'iy nazar 1 yilga sizga sertifikat berishadi. Ya'ni toshi tushib qoladimi, qaytadir nimadir jarohatlanib qoladimi, bemalol kelib tekinga 1 yil ichida to'g'irlatib ketish imkoniyatiga egasiz. Ochilish marosimiga tashrif buyursangiz, qiziqarli konkurslar ham bo'lib o'tadi. Mana shu ko'rib turgan hamma sovg'alaringizdan biriga siz ega bo'lishingiz mumkin. O'zimni tillolarim me'damga urdi, уже yangilik xohlayapman deganlar ham aynan Romania Goldga tashrif buyuring. O'zingiz tillolaringizni topshirib, yangi chiqqan tillolarni olib ketishingiz mumkin. Undan tashqari, zargarlik buyumlarini ham bemalol kelib shu ukamizda to'g'irlatsangiz bo'ladi. Manzil: Do'stlik, Mittoy Eyewears ro'parasidagi 12 tashqani birinchi qavatida. Marhamat, tashrif buyuring. Aytgancha, obuna bo'lib qo'yishni unutmang.